Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Musalov. Xo'sh do'stlar, bu videorolikimiz sizlar bilan birgalikda Car Parkingda emas, afsuski Kaukasus Parking o'yinida do'stlar video olamiz. Negadir deb qolyapman. Qanaqa video deganlar uchun пробка da tur challenge bo'ladi. Yana faqat mana bunaqa legenda mashinada bo'ladi bu safar. Nima qilib qo'yamiz? Ozgincha charchaganman do'stlar va video olishni ham sal holim yo'q deydimi, nima deydi bilmadim. O'shanaqa payt video olyapmiz. Sekin ketdik endi do'stlar. Muhimi sekin yuramizmi, tez yuramizmi, urilmasak bo'ldi. Buni bo'lmas ekan, kontrol. Bu salon ichidan haydaymiz do'stlar. Esinglarda bo'lsa, Jigulida qiluvdik videolarimiz boshida, endi W124 bilan qilamiz. Ketdik. Sekin yo'ladan yuramiz, urilmaslikka harakat qilamiz. 5 kilometr joy do'stlar. Endi videolar olib turamiz. Obunachilar bilan o'zimiz qiziqroq ideyalar chiqsa do'stlar, ideya berib qoldiring, yozib qoldiringlar do'stlar. Endi kanikul vaqtimiz bo'ladi, odamlar ham video ko'rishga vaqti bo'ladi, o'shanda endi video olsak bo'ladi. Nima qilasiz, imillab yurmaysizmi tezroq? Bundan o'tkazsa ham bo'ladi. Oh do'stlar, urishimizga sal qoldi sekin. Ko'rib turganingizdek, Kaukasus Parking o'yiniga qaytdim man do'stlar. Bu o'yinni o'ynamayotgandim, chunki bu o'yin sal yaxshiroq nima deydi, funksiyalari deydi, o'shanaqalar chiqib qoldi. Car Parkingda W201 E190 bor. Bunda esa W124 bor do'stlar. O'sha uchun W124 bu yaxshi ko'rgan mashinalarimdan biri desa ham bo'ladi. O'shaning uchun ham shunda video olaman desa ham bo'ladi xullas. Uzr, sal yemagan gaplar uchun. Mana buni qaranglar do'stlar, nima endi? Mayli, bu o'zimiz полоса mizda ketaveramiz, встречный ga chiqmaymiz. Sekin bu yoqga ham o'tiramiz. Ani aytadi-ku, ikki полоса li yo'li uchinchi полоса sini topib ketiraman deydi, shunaqa do'stlar. Eh, sekinroq yursak bo'lmaydimi? Xo'sh, sekin-sekin ketaveramiz do'stlar. O'zinglarda nima gap yozib qoldiringlar. Anchadan beri bir haftami, bir haftadan ko'pmi faqat shorts chiqaryapman, video chiqarolmayapman. Ideya yo'q do'stlar. Hozir hamma charchab turgan bo'ladi. Bir shorts qo'ysangiz odamlar ko'radi, video ko'rishimcha qizig'i ham qolmaydi va Car Parkingda qanaqadir odamlarni qiziqishi ham qoldi deb o'ylayapman, chunki anaqa aktiv yo'q endi. O'shaning uchun Kaukasus Parkingda olyapmiz do'stlar. Chunki ko'p Car Parking o'ynaydigan odamlar Car Parkingdan ketdi va odamlarda qiziqish o'ldi menimcha. Sekin orqaroq yurib bu yoqqa qo'shilib ketamiz. Ehtiyot bo'lib, hop. Yoz qoldiringlar, Car Parkingga qaytamizmi, Car Parkingda videolar olamizmi? O'zi Car Parkingdan chiqib ketmovdik. Shortslar olib yuruvdim, bunaqa videolar ham olamizmi? Odamlar hali ham qiziqish bormi? Yoz qoldiringlar do'stlar. Meni o'ylashim bo'yicha bunaqa emas. Yana bilmadim. Уже kelib qoldik do'stlar. Bundoq kelsak bu yoqqa. Keyin do'stlar, hech qayerda aytmadim, hozir videoda aytaman, konkurs bo'ladi, aniq konkurs bo'ladi. Nima qo'yding, nima подарка bor desanglar, подарка ni shu videoni YouTube kanal, Telegram kanalimga tashlayman ссылка sini. Pastidan sovg'ani ham o'ylab topib yozamiz. U sovg'adan ikkita beriladi. Nima qilsak, misol uchun shu video tagiga kommentariyalarni bang'illatib tashlaysizlar. Keyin yozdim deb qo'yasizlar do'stlar. Zaryadimiz ham tugabdi, ya'ni tugamoqda. Shunaqa desanglar tanlab olamiz, ya'ni o'sha bitta platforma bor, barabanga o'xshash. Men endi tanish bilish qilmayman do'stlar, chunki tanish bilishim Car Parkingda. Uy, bitta ball yo'qotdik. Car Parking o'ynamaydi. O'shaning uchun voy, mashinam so'rmayapti. Chiqib qoldi do'stlar. O'shaning uchun tanish bilish bo'lmaydi, o'zinglar kuchinglar bilan yutib olasizlar. Mandagi Shumaxer qayerda bor yana do'stlar? Daniel shogirdiman deydi-ku shunaqa. Bundoq bosib o'tib ketamiz. Bitta yo'qotdik, ya'ni minus bir ochko. Tormozda gap do'stlar, tormoz so'kinglar, mani so'kmanglar. Kela o'tsak, oh. Gaz, gaz, gaz. Chiqib ketdik desa ham bo'ladi. Bosamiz endi do'stlar. Tan katta, ko'p. Qo'y. Mashinaga tegmadim-ku. Уже kelib qoldi ham, menimcha, xudo xolasa, kelib qolaylik. Uy, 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 uy. Nimasi bu? Mayli, endi sal tezlashyapman, chunki vaqt ham kam do'stlar. Necha minutdan beri olyapti bilmayman. Tezroq finishga yetib borsa yaxshi bo'lardi. Qachon bo'ladi? Qachon bo'ladi? Bu to'xtanglar, salon. O't, o't, hamma tez o't. To'xtanglar, kutib turamiz. Ha, mani kutyapsan, от души. Ko'rdinglar do'stlar. Yaxshi insonlar ham bor. O't sana, o't, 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 o't. Zapravka ichi bilan kesib o'tamiz do'stlar. Bundoq kelib, bundoq o'ta, uy. Finish yetib borganda urmaylik endi. Do'stlar, victory yutdik do'stlar. Video yoqdimi, yoqmadimi, kommentariy yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat, hammaga xayr do'stlar.